assalomu alaykum qadrli o'quvchilar bugun biz sizlar bilan 24. to'rtinchi 3. uchinchi qismini davom ettiramiz yangi so'zlarimizni oldingi birinchi ikkinchi qismlarda aytib o'tganimiz uchun bu gal yangi so'zlarsiz to'g'ridan to'g'ri doğru grammatikaga o'tib ketamiz demak birinchi grammatik qoidamiz to word ya'ni biror bir ish harakatni yana qaytadan bajargan paytda ishlatiladi ya'ni Aa, yana o'qing yoki o'qiyvering yoki bering yoki yana bering degan paytda ishlatiladi ushbu gapni quyidagi gaplarda ko'rsakkina aniqroq tushunib olamiz demak bu yana o'zbekchada yana degan ma'noni beradi aniqrog'i demak quyidagi gaplarda han sarami to ulkoyo bitta odam yana keladi deyapti kelasi zamonda ya'ni yana, yana keladi yana bitta odam keladi demoqchi yo bir stakan kofe yana bering demak yana muchoyo iltimos suv yana bering demak o'zbek tilidagi yana degan so'zni anglatar ekan ushbu to qo'shimchamiz demak keyingi grammatika qo'ytamizda og'zaki nutqda uchraydigan joylarni nomi ya'ni iri chori kri demak bu yer vo anovi yer yoki u yer degani ko'proq yo'nalishni ko'rsatgan paytda ishlatiladi ya'ni bu yerga vo anovi yerga yoki u yerga quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz ioo demak bu yerga kelingchoripaiyo vo anavi yerga tezda boring <laughs> demak u yerga antafei o'tirmoq anjiseyo buyruqga bu ham bu asosan aziz o'quvchilar asosan bu og'zaki nutqda ko'proq uchraydi rasmiy joylarda kamdan kam uchraydi deyarli uchramaydi demak keyingi slaydimizda og'zaki nutqda qisqa javob bergan paytda ishlatiladi hozir buni quyidagi gaplarda ko'rgan paytda tushunib olasizlar bu qo'shimcha undan oldingi so'zimiz pachchim bilan kelsa ham pachchimsiz kelsa ham bir xil qo'llanilaveradi demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz musun musulun qaysi sportni yaxshi ko'rasiz yagu yo yaguni ya'ni beysbolni deyapti beysbolni qisqa payt qisqa javob bergan paytda men beysbolni yaxshi ko'raman desangiz degan paytda gap cho'zilib ketadi lekin og'zaki nuda qisqa javob bergan paytda yagu yo'q yagu yo', yo. koreys tilida o'zbek tilida masalan qaysi sport turini yaxshi ko'rasiz desa futbol yoki futbolni deb javob berib qo'ya qolamiz futbolni tugaydi lekin koreys tilida unaqa deyish mumkin emas oxirida yo' qo'yishga majbur bo'lamiz yagu yo' yani bebo nimani tanavvul qilasiz n bo'ldi qisqa javob bergan paytda bo'sil nimani xarid qilasiz? qilasizyo kitobni yoki kitob nima xarid qilasiz desa kitob oddiygina qisqa javob bergan paytda ishlatilar ekan demak aziz o'quvchilar ushbu slaydimiz ham tushunarli keyingi slaydimiz sifat yoki fe'l aso oso miyanada demak miyanada degan so'zimiz kechirasiz yoki afsustaman degan ma'noni bildirar ekan demak aso oso biron narsa bo'lgani uchun afsusdaman yoki biron narsa bo'lgani uchun kechirasiz degan paytda ishlatilar ekan demak quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz nijo kech qolganligim uchun kechirasiz yoki afsusdaman kech qolganligim uchun kechirasiz kechirasizo mianyo telefonni qilolmaganim uchun kechirasiz yoki telefon qilolmaganligim uchun kechirasiz yoki afsusdaman yoki uzr sengire uzrtug'ilgan so, kuningizga borolmaganimdan yoki borolmaganligim uchun afsusdaman yoki afsusda bo'ldim degan ma'noni bildiryapti demak o'tgan zamonda bora olmadi shuning uchun miyan hada flmiz ham hessoyo ya'ni o'tgan zamonda qo'llanilyapti demak aziz o'quvchilar yigirma to'rtinchi darsimiz shundan iborat sizlarga uyga vazifa grammatik qoidalarimizni ko'proq takrorlaysizlar va ko'proq gap tutsanlar yaxshiroq bo'ladi maqsadga muvofiq bo'ladi yangi so'zlarni yodlasanglar yaxshiroq bo'ladi demak har xil takliflar qanaqadir tushunmagan joylar bo'lsa komentda qoldirishinglar mumkin iloji boricha javob beramiz demak keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling